Yana bir juda ham chiroyli, oson, sotuvbop retsept bilan keldim. Bismillah deb boshlaymiz. Tuxumni shakar bilan ko'pirtirib, oppoq пышный massa bo'lgach, yog' solamiz, unni sitadan chiqazib solib, tepadan pastga aralashtiramiz. Pergament solingan listga solib, tekislab 180 gradusda 8 daqiqa davomida pishirib olamiz. Ruletimiz o'rtasiga salafan qo'yib, dum dumaloq zich qilib o'rab olamiz. Sovib olgan ruletimizni ehtiyotkorlik bilan ochamiz, ustidagi salafan va pergamentni olamiz. Oldindan tayyorlangan qulupnayli konfidan suramiz, 15 daqiqa ustini ochiq qoldiramiz. Bu orada krem tayyorlaymiz. Bolalikni eslatuvchi ta'm Pure Milky qaymoqlaridan мороженое krem tayyorlab olamiz. Ruletimiz ichiga ko'pgina qilib suramiz. Пирожный imiz dumaloq chiqishi uchun zich dumaloq qilib o'rab olamiz. Formasini yo'qotmasligi uchun стрейч ga zich qilib o'rab, 2-3 soatga морозилка ga jo'natamiz. Ruletimiz obdon yaxshilab qotib olgandan so'ng o'tkir pichoqda bosh va oxirini olib tashlaymiz. Ruletimizni santimetrda o'lchab, teng 9 ga bo'lib kesib olamiz. Muzlagan holida kesilsa, tekis chiroyli kesiladi. Kremimizga ozgina молоко solib suyultiramiz. Sifatli yog'li kokosli стружка ga belab, ustidan kremlarni xuddi videoda ko'rsatilgandek surib, ustini malinalar bilan bezab, dasturxonga tortamiz. Oddiygina ruletdan ko'rinishi shunaqa shohona bo'lgan ideal ta'mdagi пирожный larimiz tayyor. Siz ham tayyorlab ko'ring, daromad qiling. Bu videoyim uchun bitta layk bosib, yaqinlarga jo'natib qo'ying. Videolarim sizga manfaatli bo'lishi uchun подписка bosing.